Allohim suygan bandalariga shunaqa murakkab, mashaqqatli, mas'uliyatli kasb berar ekan. Men shunaqa Allohni suygan bandasiligimdan juda ham xursandman va shunday kasb egasi bo'lganimdan faxrlanaman. Ertalabdan ishxonaga shoshilib kelaman. Chunki bolalarga bo'lgan mehrim, kasbimga bo'lgan sevgim meni voqliq kelishga undaydi. Men 12 soat ish faoliyatim davomida asosan bolalar bilan shug'ullanaman. Bolalarni terilari juda ham nozik bo'ladi. Ularni yaxshi parvarishlash, o'qitlarini yaxshi qilish, o'z vaqtida ovqatlantirish, inyeksiyalarini vaqtida qilish, dori-darmonlarini ichirish bilan shug'ullanamiz. Bizning asosan uzoq vaqt davomida yotadigan kasallarimiz juda ham ko'p. Ularni terilari juda ham nozik bo'ladi. Ularni yotoq yaralardan himoya qilishimiz kerak. Ba'zi qahramonlar shovqin bilan tanilmaydi. Ular sahnaga chiqmaydi. Ular jim ishlaydi. Ammo kimningdir hayoti aynan ularning qo'lida davom etadi. O'rta tibbiyot hamshirasi bu kasb emas, bu fidoyilik. U kechasi ham uyg'oq, u qo'rquvni ichiga yutadi, u charchoqni yashiradi. Kimdir nafas olish uchun kurashayotganda u yonida turadi. Kimdir umidini yo'qotayotganda u jim turib umid bo'ladi. Uning ismi ko'pincha tilga olinmaydi. Uning mehnati ko'rinmaydi. Ammo har bir sog'aygan bemor ortida uning tog'dek sabri turadi. Har bir saqlab qolingan hayot ortida uning bedor tunlari turadi. Bugun biz yilning eng yaxshi o'rta tibbiyot hamshirasini sharaflaymiz. Bu mukofot shunchaki nominatsiya emas. Bu jim qahramonga aytilgan rahmat. Chunki haqiqiy qahramonlar har doim oq xalat kiyadi. Men shu kasbni tanlaganimdan hech ham afsuslanmayman va men o'z kasbim bilan faxrlanaman.